Davlatimiz rahbari topshirig'iga asosan tuzilgan ishchi guruhining o'rganishi jarayonida fuqaro Salyamov Mamadali, Qo'yichirchiq tumani Beruniy mahalla fuqarolar yig'ini Shukrona ko'chasi 30-uyda eski hammomda qarovsiz holda yotganligi aniqlangan. Salyamov Mamadali 1931-yilda tug'ilgan. Doimiy ro'yxatga olingan manzili Oqqo'rg'on tumani Hamid Olimjon qishlog'i. Nafaqaga hujjatlar rasmiylashtirilmagan. Aqli zaif, ko'zi ko'rmaydi. Sobiq ittifoq pasportining nusxasi mavjud. Yangi biometrik pasporti yo'q. Hozirgi yashab kelayotgan hududda doimiy istiqomat qilib kelmagan. Fuqaro Mamadali Salyamov o'zini nazorat qila olmaganligi sababli Beruniy mahalla fuqarolar yig'inidan farzandlarining oldiga doimiy yashash uchun kelgan. Biroq farzandlarining alohida uy-joylari bo'lsa-da, fuqaro Salyamov Mamadalini o'z qaroviga olishdan bosh tortib kelishgan. Natijada farzandlaridan Olmasi va Akina otasiga o'z uyidagi eski hammomdan joy bergan. Mazkur holat yuzasidan fuqaro Mamadali Salyamovning nafaqasini rasmiylashtirish bo'yicha Beruniy mahalla fuqarolar yig'ini raisi K. Ergashev va mahalla posboni A. Jurayevlar farzandi Salyamov Anvar bilan muntazam suhbatlashib, tushuntirishlar berib kelingan. Fuqaro Mamadali Salyamovning farzandlari holatga befarq qaraganligi tufayli Oqqo'rg'on tumanida doimiy ro'yxatdan o'tganligi sababli mahalla fuqarolar yig'ini tomonidan Oqqo'rg'on tumani pensiya jamg'armasiga murojaat qilingan. Mahalla fuqarolar yig'ini tomonidan holat bo'yicha fuqaro Mamadali Salyamovning zarur hujjatlarini rasmiylashtirish yuzasidan farzandlariga berilgan maslahatlar natijasiz qolib ketgan. Prezident devoni ishchi guruhi tomonidan shu kunning o'zida fuqaro Mamadali Salyamovni shifoxonaga yotqizilib, barcha zaruriy choralar ko'rildi. Yashash sharoitlarini tubdan yaxshilash bo'yicha mahalliy hokimiyat vakillari bilan hamkorlikda ish olib borilmoqda.